Olimlarda aytishicha, hisob-kitobgacha butun yer yuzidagi suvlarni biz 3 litrli bankada olsak, misolda, iste'molga yaroqli suv atigi bir tomchi suvni hisobidan kelib chiqar ekan. Hozirgi mana biz yaqinda bir yerga bordim, voy badavlat, o'ziga to'q, lekin ular suvni sotib olishib, o'zlari hali quduqlarga joylab olishar ekan. Shunda men amin bo'ldimki, bizni O'zbekistonimiz haqiqatda jannatdan bir bo'lagi ekanligini va bizni davlatimiz rahbarlari bu ichimlik suviga bo'lgan e'tiborini juda ham muhim darajada, strategik darajada amalga oshirayotganiga guvohi bo'ldim. Bizda nima bo'lyapti? Mana davlat o'zi olib kelib beryapti. Suv hisoblagichda olib kelib beryapti. Biz hozir gap suv hisoblagichi to'g'risida ketyapti. Qarangda, o'zi olib kelib beryapti, o'rnatib beryapti. Bizdan faqat uni iste'moli va iste'molga yarasha bizni haligi to'lovi qolyapti. Ungacha nima bo'ladi? Har bir mahallada grantlar borardi. Biz endi mahalliy tilda grant deb qo'yamiz. Suvlar oqib yotardi. Ketganda o'chir yoki nima qil, yoki tashqariga chiqib olib gilam polaslarini, hattoki ba'zi bir nimada idishlarni yuvilardi, oqib ketardi. Endi hozir shunaqa qilyapti, xonadonga olib kirib beryapti. Iste'moliga yarasha ishlat, unga yarasha to'lov qil. Hali madaniyat ham rivojlanadi-da. Shuning uchun mana davlatimiz rahbariga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Mana suv hisoblagichlar olib keldi. Oldin 5 tadan yashasak, ba'zilar 100 minglik, 200 ming oyiga ham qilardik. Bu endi bir standart deb qo'yardi, me'yor deb qo'yardi. Endi hozir endi men iste'molimga yarasha, balki yozgi ko'p ishlatarman, qishda iste'molimga yarasha to'layman. Shuning uchun men davlatimizga o'z minnatdorchiligimni izhor qilaman va aholiga ham aytib qolamanki, suvni tejang. Bu oltinga nisbat qilinadi suv. Afrika mamlakatlarida ko'ramiz, odamlar ber menga suv deydi. Suv chiqarish savob deydi, masalan, hadislarda ham. Shuning uchun rahmat deyman.